kechasiga namoz va farz namozlardan keyin ko'p zikr va duolar qilishga odatlanganman. Hozirda qattiq sovuq. Issiq o'rindan zo'rg'a turib suv istaman. Gaz yo'q. Suvni o'tin yoqib istaman. Tahorat qilaman. So'ng qavat-qavat kiyinib olib ibodat qilaman. Oyoqlarim zirqirab ketadi. Sovuq suyak-suyagimdan o'tib ketadi. Bo'lmaydi. Ustimga irimning cho'ponini tashlab olaman. Tabiiyki, bu holatda Allohdan o'zim va bolalarim uchun duo qila olmayman. Tilim aylanmaydi. Sovuq jon-jonimdan o'tib ketganidan bizlarni shu ahvolga solganlarni duo qilaman. Chin ko'ngildan, chin yurakdan duo qilaman. Allohim, sen uchun uyqudan voz kechib turmoqdaman. Mazza qilib issiqni uyda ibodat qilgim keladi. Lekin ko'rib turibsan, sovuqdan qaqshab ketyapman. Meni kechir, qoyillatib ibodat qila olmayotganim uchun. O'zlar issiq uyda uxlab, dam olib, rohatlanib o'tirgan mansab egalarini sovuq bilan balolandir. Aslo va aslo issiq ko'rmay o'tsinlar. Sovuq nimaligini, qandayligini ularga ko'rsatib qo'y. O'zlari va oila, bola-chaqalari bizlar kabi sovuqdan qaqshab o'tirsinlar. Xalqning g'amini yemay, o'zlarini o'ylagan qorin egalariga sovuq jazolaringni jo'nat. Amin. Xatni o'qib, qarg'ish yomon narsa. Agar qarg'ayotgan inson haq bo'lsa dedim. Inson o'zi-o'zidan qarg'amaydi. O'tib ketganidan qarg'aydi. Sovuqda o'tirganlarga, chiroqsiz, gazsiz yashayotganlarga Alloh sabr bersin. Zulfiya Mahmud.